خلاصه آمریکا Amerika bu urushni 20 yildan buyon rejalashtirib kelayotgandi. Ular bu orqali sionistik rejimning 40 yillik istaklarini bajo keltirishga harakat qilmoqda. 40 سال بود میخواست به ایران آسیب بزنه. Eronning O'zbekistondagi elchisi Muhammad Iskandariy urush sharoitida Eron portlari bilan bog'liq muammolar O'zbekistonga zarar bermasligi, aslida O'zbekistonning mahsulotlari eng kam to'xtab qoladigan joy bu Eron ekanini ta'kidladi. Boz ustiga uning qayd etishicha, shunday beqaror vaziyatda ham O'zbekiston va Eron o'rtasidagi savdo aloqalari o'sib boryapti. و ما در مباحث ترانزیت کالا Tovarlar tranziti bo'yicha O'zbekistonga eng ko'p yordamni berib kelyapmiz. Jumladan O'zbekistonning Eron hududi orqali ham avtomobil, ham temir yo'l vositasi bilan tashish hajmi oldingi yillarga nisbatan o'sib boryapti. Eron O'zbekiston oldidagi barcha majburiyatlarni bajarmoqda. O'zbekistonlik tadbirkorlarga yana qanday yordam kerak bo'lsa, biz ko'maklashishga tayyormiz. تجار و شرکت ها یا ازبک باشه ما اونها رو حتما عملیاتی میکنیم. Iskandariy Eron yaqin sharqdagi qo'shnilarining yerida joylashgan AQSh harbiy bazalariga zarba berayotgani, qolgan aktivlarga qilingan hujumlar esa shunchaki Eron nomi bilan qilinayotganini aytdi. Shuningdek, u avvalroq ba'zi arab davlatlarida portlashlarni uyushtirishni reja qilgan Mossad agentlari qo'lga tushganini ham qo'shimcha qildi.